Ya g'iybatga bo'lamiz nishon, ya sinovdan lalu perişan. Ne bo'lsa ham ayolim ishon, seni juda yaxshi ko'raman. İsmingni ham yurakka qo'yib, o'zgalardan qizg'onib kuyib, muhabbating yurakka tuyib, seni juda yaxshi ko'raman, seni juda yaxshi ko'raman. Chiroylisan oydan ham, kundan ham, soydan ham. Chiroylisan oydan ham, kundan ham, soydan ham. Chiroylisan, ojizam, ojizam, ojizam. Mastana, gahı aşkar, gahı pinhana. Seni juda yaxshi ko'raman. Yanımdasan hasratim yiroq, uzoq ketsang ko'nglimda titrar. Bilmaysan da o'zingdan ko'proq, seni juda yaxshi ko'raman, seni juda yaxshi ko'raman. Chiroylisan oydan ham, kundan ham, soydan ham. Chiroylisan oydan ham, kundan ham, soydan ham. Chiroylisan, ojizam, ojizam, ojizam. Yaşımsan gündüz asmanda, nefesimsen algan havamda. İşanganim yolg'on dunyoda, seni juda yaxshi ko'raman. Goh taqdirning o'ngu so'lida, ajralmasdan sinov yo'lida. Rıza istab Allah yo'lida, seni juda yaxshi ko'raman, seni juda yaxshi ko'raman. Chiroylisan oydan ham, kundan ham, soydan ham. Chiroylisan oydan ham, kundan ham, soydan ham. Chiroylisan, ojizam, ojizam, ojizam. Chiroylisan oydan ham, kundan ham, soydan ham. Chiroylisan oydan ham, kundan ham, soydan ham. Chiroylisan, ojizam, ojizam, ojizam. Allah qurbanı olsun. Takım yoldaşım, çelik bir kullansın. Oynab turib deysan aman babasının, mamasının avrat qo'llab deysan aman borib, oy borib omoq keldi deb Allah qo'ymoqqa.
Kaşık değil kaşık. Kaşık buraya tane. Mayli, aha. Sonra. Mayli, sağ olun. Rahmat, sağ olun. Kemer ko'rdum. Birisi bir geliyor. Ko'rin anıdır. Taksi yapamıyorum. Men shu Rashid akamda bor. Şey, bunları sen Hoş geldiniz ama. Gapirib berasizmi yoshlar bilan? Nima deyman, Ro'za bilan kuyovim baxtli bo'lsin. Opam bilan jizzaman, xushakar bachalarini yaxshi ko'ngli ko'rsin, to'yda ham yaxshi o'tkazaydi. Ovqatdan to'yda bo'lsin, ovqatlar pishdi, ovqat qilyapmiz. Yoshlar baxtli bo'lsin. Chichaymizni. Gaplang. Başlı bulsun ne? Baxtli bo'lsin. Ro'za bilan ham shartira baxtli bo'lsin. Nima deylik, ayol ishim bo'lsin. Yana bir. Sen şurada oturursan bakalım. Şu bachchani bir olib qaytib bo'ldim. Kel ko'rsam. Aslında kendimden bağlı. Nasıl olsa bu kendi kullanılan, beş kullanılan, nasıl kullanılan. Selam mübarek. Allah. Selam mübarek. Aslaşma devran. Jannatim bo'lam. Az buralarda so'mmontaj qilsangiz bo'lmi? Var. Biz o'zimiz Timur? Evet. Timur. Lakin kızağımız kaçmayın. Şuraya çıksın, öbür çıksın olur. Var kamera gibi durmuş. Hadi bak. Aslında riskli. Dostlarım. Ha? Onda bizikler ayta. Ayt. Var. Var. Fiyat ayta. Var. Fiyat. Aka. Nasıl çiçeğimden bir ömür bağlı. Nasıl nima niyatlarınız bo'lsa jetchiring. Yerga bir kanji. Ateşe. Sen sağ var ya. Vallahi işte bir tane. Alasın. Ateş şimdi yoksa bir şey. İçime beğenmeyeceğim. Olur mu? Rahmat, sizlarga barakat. Sizlarning hozir bozor qilib qo'ysak ketadi.
Alkışlar ay, alkışlar Cigiti. Meni yoqamasa bo'lmaydi. Menga bir qarab jaring fotoapparatga. Sal yaqinlash, bir-birini. Men ham qarab jaring. Qani. Biraz yakmasın. Tabassum. Ay, yaxshi. Rahmat. Onu bilasizlar. Oturasın mı sonra? Kişi var mı bir daha? Şampanska açıladi, kelib. Öyle açmışım. Mashinani ochmaymi şampanskini? Haydi. Qarama menga. Kamera yo'qdi. Oldu. Zakonni. Men ham qarab jaringizlar. Babasımızı kişice neyim oturur? Babası zaman koyarsan bilmezsin. Yende kıyalım parkı hakkında söyledi bir yaka. Aşıları biraz onu bulanlar. Ha, aşıları. Var diyor. Çatıra. Qarang. Hasan, kimsini tushiraman. Hala bir misal. Halalam bo'ldimi? Bir, iki, üç. Sizdan ikki yosh kattadirman-da. Men o'zim bir sirtqa tushirib jo'natibsizlarmi? Biz hep kameradan bir video aldık. Kapandı ki gitsin ama. Ay, buna eng Cibut'ta zaten sen altına kutuyorsun. Ne çıktınız? Ma, sen. Yeni özlemişsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan ki. Bak, bu nasipse. Şekerler bana. Hayatım okşap avurmana ki yoğun. Ağır bana bu. Ursun bağlaşma. Bildiğim katrak beyleyin boşalıp gitmezsin. Sabırlı kıyobasın. Kaynana kaynatana kıyobamız olgu. Tartama yapsa yaxshi. Tartın. Kızımız sana amanat. Kızımızga yaxşı gana qara. Çılab jama. Roza hazırdan başı. Yaga şeyde. Zat kayna kaynatasiga kelinimiz kız bolsun. Aslında kıstamalar sıra bilen. Filmden kelib chiqarib olak bo'ldi. He молодец, köyler, yaşlılar doğru gel. Aa ket. Yaşlılar doğru gel. Yanımızı şuraya bak, yanımızı şuraya bak. Sarışmamayı. Hayır şuraya. Şatra şuraya. Bizim şatra şuraya. İlk taraf ben bir göre buldum. Yo, şurada gazaplanıp gidelim. Çımıldıktan çıkarmayı koyamız. Hikaye tamamladın mı? Aslında var mı da şey? Tamam ben. Sen ne qalay? Aynan chiqamiz. Baxtli bo'ling, uvali juvali bo'ling. Jannatlarda birga bo'ling. Qizlaringiz ko'p bo'lsin. Jannatlarda hamisha bir-biringizni qo'llab juringizlar. Endi buncha duo. Endi bizga
var yıllarda bizim sırayında. Hadi siz Marks'ız, Ziyon'suz. Oldu indi sizler doğurdunuzlar Allah'ım açamadı yine. Hani altı oldu? Bilmese böyle şeyler, min kurtarırım. Hadi bu mesele Mas Kılda avama yaraşa halallayım. Aynı kuş yaptı. Oyna. Kuştanım azra tattırımız. Cavularak yerden tattım, cavulugana bucursun. Köy çoğulu yedik. Cavulugana oluyor, koymana kıyavuzsun. Enduva birimizler. Meylinden kıyım, hoşça kalsın nasipsa. Bunlar yaxşı olsun, kazanlar көп olsun. Nasipsa kızım bargan yerge batlı olsun nasipsa. Kızday olsun, kıyım olday olsun. Hemşe oynap, aklı sizler yaxşı olsun. Bir de Nasipsa kelin kıyım batlı olsun. Gülerine kapman, ol olsun. Nasipsa gelinimize bar kız olsun. Hemşe toyxanada toyda katlaştırayım. Hemşe toyda olsun. aşnalar çağırmızlar, iki mamaga dua beyip, münasın bersin. Şimdi aç. İki mamaga bersin. Her kaç parası? Bir mamaga bersin. Ha, bir çırağım. İşten çıkarmayı mısınlar diyor. Bir kapı. Bir kolayım, halalar var. Bizim aşağıda müsait mi indi? Bu ne kadar tağası tırıp da tağdayım çıkarmayı hadi kıyadın curaları kana. Kıyadın curaları bir yaktayan var. Yapanlar. Bu bildiler. Kaçan ray ne bir kuskayı var ya yapayım. Yok. Hemen mi geleceğiz?
Gelin başı İbo bilen gelin Yoldıra yüreğe İbo bilen gelin Assa assa kadam basar Kutlu olsun kadamlar Assa assa kadam basar Kutlu olsun kadamlar Hayallar karameler Kumar bilen gelin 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 Kumar bilen gelin Gelin ya gelin Kumar bilen gelin Bu akşam hanadan gelir terelip özünde Bu akşam hanadan gelir terelip özünde Bu yağında yaşlı Bu yağında Tamam keşke nasip olsa ağayla. Ha duası var. Dua verin. Bala. Duan kim biraz? Öyle. Babası. Şöyle bir tek. Boşan kaçın mı ne kadar? Sen bekliyor bu tarafa uçsun gelin ki bir tarafa uçur. İş nereye kaçlar çünkü. Bu tarafa uçun. Şöyle kim? Aha. Siz uçun. Nereye uçun? Kudakalar mene veringizler. Maşına mene veringizler. Uçunlar. Aga maş. Verin. Bugün hazırımızda Ev Şefere İkramam Yastık'a Organcılarına bağırtlı olup kitap taklatılıp hilin avasa kazı olacak. Kayınlar kaynattığına bir pahalı. Akşalı olup kırlar
Nasipse nima deymiz? Ulan, qizlarni ko'p sizlarning to'ylaringga qatnashmak muyassar qilib ketsin. Har bir xonadonda to'yda Yaxshi kelib. Senga topshirdim, omonat senga. Toylu kulüşlü bir malı. Aldı başlasın dedi. Toylu al elimden ki boşluğumun. Sevdim desem nazlar qilib lablaringni burdingda og'alaring yonida yana yerga urdingda rostdan juda go'zalsan go'zallardan ziyoda senga mashina yoqar men haliyam piyoda oshiq edim o'zingga oydakkina yuzingga Barno daryolarga cho'ktirding Barno borgan sari suydirding Barno Barnolar ichratdan xoranno Barno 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 daryolarga cho'ktirding Barno borgan sari suydirding Barno Barnolar ichratdan xoranno Barno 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 Ko'ngil berdim sen gulga yanib aylandim kulga sevgimizni bir pulga arzon qilib sotdingmi ko'zlardagi yoshdagin yuragimni toshdagin daryolarga otdingmi boray desam maqtarib menga eshik yopdingmi meni yomondan kechibsan yaxshisini topdingmi oshig'ingni kutolmay boydan uzoq ketolmay quchog'iga otdingmi Barno daryolarga cho'ktirding Barno borgan sari suydirding Barno Barnolar ichratdan xoranno Barno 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 daryolarga cho'ktirding Barno borgan sari suydirding Barno Barnolar ichratdan xoranno Barno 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 Ko'ngling xushlolmadim qo'ling ushlolmadim sensiz yasholmadim Barno birga ucholmadim beling ucholmadi sendan kecholmadim Barno Barno daryolarga cho'ktirding Barno borgan sari suydirding Barno Barnolar ichratdan xoranno Barno Barno Barno
Thank you.
Barakallah. Git gelin bu olsa şeyden daha sakin olacak. Git buraya sonra Amar, nanlara amar. Amar. Bu ne şartı? Bu lastı mı? Amar, bu sana böyle şaka mı? Amar. Hadi çıkıp onu kaçak. Amar. Amin. Koşalarına koşakarın arvağı kapılar. Nasıl kısa oğul kızların çok koşalım. Bu şu ayakları ne Kutar kut kutar. Ben namaz okuyamam. Ha, derdi. Ya kuşlarım çok. Namaz yittem lan bunu koyayım. Kulağıyla kuşları. Olmaz. Akşama salgınlayacağım. Altına bak. Vereceğim. O zaman az koydum. Şaka çek.
Anızlara sağlık olsun, salamatlık olsun. Benim şehir teşekkür toyduk güneş. Ben ciğenimlerim ki koşa gayrısında bağıtlı olsun. Hem işte toylarda, yakış günlerde barış geçti o hayatta. Anızlara Şirin araklığınızı aldın mı? Ya karşı taraf. Karşı. Bahçe aradı. Karşı. Yine niye gidelim? Allah tanıyma. Bravo bana. Zeyfa. Sılar. Kızım öyle bir kıdalarla bir var. Kıdalar var. Bak şu tane yapalım. Mağara kalemler. Ben kızarayım. Çağır da. Çağır. Yaptı rumallarda. Ben. Aşırı böyle. Ne oldu? Kullu olsun kullarımız. Şu kelime yemeği kalın. Ha, evet. Sonra kullu olsun. Uzattığımızda. Yürütme fiyatlarları var anlatsın. Bunlar şuraya. Evet, bunlarımız kullu olsun. Ya kızlar var etti. Biri kızlar var. Hangi kızlar? Sen şatıraşa. Ha, yine kamera çok değil mi? Ben Aç kalıysa, aç. Aç bir de ise Allah. Aç. O tarafa kaçın. Öyle kaçın mı? Ha. Bas. Öyle mi? Aha, şevlen kapı. Kazığı bul hakikaten. Öter sarık ke. İşte bu oğlan. Öter 40 lira. İstedim çarpın olur mu? Bak bir şura yapıp ortadan buluyor. Takamın tamam. Ben ayrılara paysa. Rahmet aşıtırsa. Yok. Kaptan. Alırsa. Nasıl çalışlar? Bu hatta bu kilimden. Kuşlarımla kuş şekarı. Ben bilen bu oyundan hem şey hatta İngiliz maçta 5 dolar arasında. Hem şey oynayıp kulücürek. Nasıl da birinci toyu yapsak sabah kızak. Kulağımızı bağlı. Nasıl hem şey İngiliz boyunda seyir fazla başlamamız. Batın ise. Al da. Kelinin düğenelerden ne buldun?
Gaplan bro. Qo'shilaman. Ayt. Tamam ayt. Az qara ovozini qimildatsin, so'ng o'rayapman. Montaj qiladi. Yo'q, böyle bir şey dünya yok. Abi yüzünüzden eshitishimiz kerak. Boshqa biriga gaplab qo'yapti. Hamisha ishlatib turibman. Quvonib, turib, ko'zlaringizdan balqibingizdan chiqib. Mana ichidan keyin. Mana shunday Gaplab oldik. Bo'ladi, qilaman. Aleyna can sağlığı, ağzı birliği olsun, yaşlayan baklı olsun, akacanım sulalayız, kelin mübarek olsun. Ama şat orayım. Koşam lan koşa karsın Xudo xolasa 5 to'ylarda xizmat qilaydi. Har bir insonni topgan to'yga buyursin aka. İnşallah. Hech bir xonadondan to'y tantana ayrilmasa, kim nima niyat qilgan yaxshi kunlar bilan barakat topayotgan bo'lsa to'yga buyursin deymiz. 5 to'ylarda, alla to'ylarda o'tadi. Ay sağ olun. Nima deymiz aka? Yaşlarım qo'sha qarshi nasib bo'lsa shu bunga to'yda hammamiz bir 10 numarada qatnashmoq muyassar qilsin Alloh uchun. Yaxshi o'tkazaylik to'yda. Endigi yillar nasib bo'lsa nimiz farzandim bo'ldi, o'g'lim bo'ldi, qizim bo'ldi deb nevaram bo'ldi deb to'y qiljatimda. Aytganingiz kelsin. To'ydan boshimiz ayrilmasin. Ayting. Ayting ustoz.
Dedim de. Bunu bekliyor. Hoşlanmaz. Yaşlar koşullanma hoş edersin. Aslında ömürler uzak olsun. Aşağı Allah'ım. Aslında elimize hep gerekli bu farzandlara okumuşluğu büyüsün. Bunların da hemen sağlamazı bildiğin oyunda, yolumuzu açıksın, işimizin de için. Hemen de içinde töylerine sarkısın. Aslında evli töylerden hizmet borç birey. Ne töylerden, keyin töylerden. Nasıl bu saat rahatsız. Al. Al da ver. Başlayayım Ayke. Duoning bir yotib kelin alla bolam desin. Kim taroni siyi birdek bilib, nolam desin. Assalomu alaykum aziz qadrdonlarim, xush kelibsizlar. Qadrlilarga qasamot. Yetkarganiga, ko'rsatganiga Alloh taologa behisob shukronalar bo'lsin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlarga malol kelmasa, kelinglar o'rnimizdan turgan holda. Chiroyli guldiroz qarsalar ostida. Kechamizning quroli va qurollichasi. Kelindirkamizni to'y davrasiga ajoyib kuynolar ostida chorlab qolaylik. Qani ketdik, to'ydan boray bo'lsin. Guldiroz qarsalar bilan. Hey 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 hey. Hadi yengillikni bugün to'y bo'ladi. To'yda bugün o'yiningizga zo'r bo'ladi. Yengillikni bugün to'y bo'ladi. To'yda bugün o'yiningizga zo'r bo'ladi. Yaşlarınızı dokuz aydan oğlu olsun. Olmayı seçeriz.
malikasi hamda Shahret otasi davramizda omad baxtidan bersin. Shotola hamisha har doim baxtli bo'ling-chi. Ozgina davramizga kelinglar, iltimos. Malikangizni ham olib, azizlarim, endi urf odatimizga binoan kelin salomlardan bahra olamiz. Ayajon otajonlarga, momoyo bobolarga, Qo'ytamdoq eli Turkmanistondagi azizlarimizga, do'stlarga kelin salomlar muborak bo'lsin. Toshni qilgan, 2 yoshni qilgan. Salom salom, kelin salom, avval Xudoga salom. Salom salom, kelin salom, avval Xudoga salom. O'g'il ko'rdim deb kelgan, bozar yugurgan. O'g'il ko'rdim deb kelgan, bozar yugurgan. Salom salom, kelin salom, qaynonasiga salom. Salom salom, kelin salom, Bishajimizga muborak bo'lsin. Boqul bog'bonim, qo'y so'yganim talqonim. Boqul bog'bonim, qo'y so'yganim talqonim. Salom salom, kelin salom, qaynotasiga salom. Salom salom, kelin salom, Sherol aka muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Yangi omadingdan bersin. Kelin poshsha, o'zingizni ayajoningiz, adangizga, Ixtiyor akamiz, Gulxoya akamizga 3 marta egilib. Farzand ko'rdim, to'y ko'rdim, qiz uzatdim, kun ko'rdim. Farzand ko'rdim, to'y ko'rdim, hay, qiz uzatdim, baxt ko'rdim. Salom salom, kelin salom, ona jonisiga salom. Salom salom, kelin salom, adajonisiga muborak bo'lsin. Amaki tog'alar bormi? Amaki tog'alar, xo'shbaxt bobish, amaki tog'alar. Mehmon kelsa xo'sh degan, mehmon xona bo'sh degan. Mehmon kelsa xo'sh degan, mehmon xona bo'sh degan. Salom salom, kelin salom, amaki tog'alariga salom. Salom salom, kelin salom, amaki tog'alar. Rahmat. Kuyovarimizning opajonlari dollar bilan tayyorlab turinglar. Opam ko'nglim xushbaxt, sirdoshim bir baxt. Opam ko'nglim xushbaxt, sirdoshim bir baxt. Salom salom, kelin salom, qayin opalariga salom. Salom salom, kelin salom, qayin opalar yashaylar. Omadingdan bersin. Amma xolalar tayyorgarlik ko'rib turinglar. Ammam keldi, hammam keldi, eshikka gullolam keldi. Ammam keldi, hammam keldi, eshikka gullolam keldi. Salom salom, kelin salom, amma xolalariga salom. Salom salom, kelin salom, amma xolalariga salom. Xo'shvaqt kech keldingiz. Xo'shvaqt deb qo'yasizga. Singillari, qayin singillari. Rahmat, xo'shvaqt. Jon jigarim, bugun singilim maqtaram. Jon jigarim, bugun singilim maqtaram. Salom salom, kelin salom, qayin singillariga salom. Salom salom, kelin salom, qayin singillariga bitta biroz qahva chalamiz. Qayin singillar hamma ishdan bo'shadi endi bugun. Qahva chalamiz. Oshnalar tayyormisizlar? Sizlar to'ydirib turgan oshnalari. Sochimni qiyshib qaragan, qizlar o'tsa qaragan. Sochimni qiyshib qaragan, qizlar o'tsa qaragan. Qo'ytandomning maqlari, kamondoz yigitlari. Qo'ytandomning maqlari, kamondoz yigitlari. Salom salom, kelin salom, oshnalariga salom. Salom salom, kelin salom, oshnalariga salom. Kelinimizning onajonisning
nasılsın, iyisin inşallah. Allah'ın sana da böyle mutlu günlere nasip eylesin. Yanımızın annesinin patronlarına çok teşekkür ederim. 3 Mart'a ilgili selam verirsiniz. To'ydan mübarek olsun deymiz. Kuyovbolamızı hamda keynimizga baxt tilaymiz. Uchalari ayajonlari bor ekan, yana bir marotaba damorimizga kelamiz dedilar. Baxtu saodat baxt bersin, farzandimga taxt bersin. Kuyov bilan qo'shga qarab baxtu saodatim bersin. Omad e'lon bersin. Keyin boshqa endi Shotora tomonga qarab turasiz. Azar hozir shu bolaga salom deganda yorvormayliklar. Mana shu qilib shunaqa boshqacha qilamiz, maylimi? Yigitlarning sardoni, mardlarning ham mardoni. Yigitlarning sardoni, mardlarning ham mardoni. Kelin podshoning xaridori, kelin podshoning xaridori. Salom, salom, kelin salom. Kuyov bolaga salom, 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 kelin salom. Shotir uchamizga muborak bo'lsin. Baqirib chaqib olamiz, qarsaylab bo'lsin. Salom muborak, yor muborak bo'lsin akajonim. Tanab sevgan yoringizning yuzdagi to'yni qobonaysangiz, kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ysangiz, peshonasidan bitta o'qib qo'yasiz, marhamat. Albatta sizlarning guldiroz qarsaylaringiz ostasizlar. Guldiroz qarsay chalamiz. To'ydan muborak bo'lsin. Elimizde bir garası yapalım benim onu. Hey hey! Azat, edilamamızı çeyreği çeyreğiyle yapalım bezimiz. Dostlarımızla bu ifademiz gibi var. Bak sözüge çorlar olamızı. Kelim ülkemiz hamdımızdan üçün atagan raqs dasturlar bor ekan. Родные мои, yapmanı da zo'nib beramiz. Желаем успехов, самого лучшего. Будьте счастливы. Azar hammamiz yerimizda o'tiramiz. Raqs dasturlaridan bahra olamiz. Omad baxt tark etmasin, yoshlar baxtli bo'ling. Har doim hamisha baxt chiroy bersin. Ajoyib etiklar ostida Hayda akamiz, azomat do'stimiz, Ramon do'stimizga ming tasanno. L'âme en peine, il vit mais par la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à part elle il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et il parle. Souvent il n'est pas fou, il aime c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main, non, quand plus rien ne le retient. Dans ses love stories, dans ses love stories, dans ses love stories, ses love stories. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui je peux rester, mais je ne sais plus aimer. J'ai été trop bête. Je t'en prie arrête, arrête comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie dans ma love story. Dans ma love story. Dans ma love story. Ma love story. Une bougie peut m'illuminer la
revêtir tout un empire. Il y a toi, il y a moi, personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi. Si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est ta love story, c'est ta love story, c'est l'histoire d'une vie. Love story. Bizlar Oscar senchalamizda yoshlarimizga omadinglar bersin. Xudo rahmat. Bizlar Oscar senchalamiz. Xudo rahmat. Bunga boshlaychi. Yoshlar huquqlari kunlariga turli xoniga taklif etamiz. Assalomu alaykum. Mehribon ayajonlar, nuroniy otaxonlar, lobar chiroyli opa-singillarim, zabardast bahodir aka-ukalarim, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz, aziz insonlarimizga, Ko'ytandoq eliga, aziz Turkmaniston vatandoshlarimizga ming ta'zim azlarim. Assalomu alaykum deb qolamiz. Xush kelibsizlar, qadaminlarga hasonat deymiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana ushbu oqshom ko'rib turishingizdek, o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot avroydan foydalanib kelayotgan akamiz, Sheroli akamiz hamda Gulshat yangamizning fayzli barakatli dasturxoni to'y mehmoniga, aziz insonlarga gavjum hamda to'lib o'tiribdi. Ya'ni ular jondan shirin bo'lgan farzandlari Shoto'ra hamda ularning shu kundan boshlab umr o'rtoq bo'lajak go'zal va betakror kelinimiz Roza kelinimizning vaqt-misol kechalarini nishonlab turar ekanlar. Kechamizning shahzodasi hamda shahrizodasiga, kelindir kuyovimizga azlarim, avvalambor oilam nomidan, ijodiy guruhimiz nomidan, siz aziz mehmonlar nomidan sihat, salomatlik, tanu sog'lik, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lib, hayotlarda baxtli, baxtiyor bo'lmoqlarini tilagan holda kechamizni urf-odatimizga binoan bugungi oqshomimizni Bismillahirrohmanirrohim deya boshlab bermoqlari uchun, to'y tantanamizni ochiq deya e'lon etmoqlari uchun, to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan to'yboshimiz Rahmat akalarni katta mamnuniyatlar bilan chorlab qolamiz. Rahmat aka, davradoshlar rasul bo'lsangiz aka, bugungi oqshomimizni dil o'zxonlariga, samimiy tilaklarga to'ldirsangiz hamda go'zal kechamizni ochiq deb e'lon etib bermoqingizni iltimos qilamiz. Shoto'ra hamda Ro'zaxon kelinimiz yana bir marotaba avvalambor ayangiz, adangiz, eng bir aziz qadrdonlaringiz, aziz mehmonlar nomidan bugungi baxt-visol kechalaringizni chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaringlar, ser farzand bo'linglar. Farzandlaringiz ilmli, bilimli, qolaversa eng bir tarbiyali insonlar bo'lsin. Oqsit bergan onangga rahmat, tarbiya bergan otangga rahmat degan duolarni yursinlar. Rahmat aka, keling. Assalomu alaykum akajonim, xush kelibsiz, to'ydan muborak bo'lsin, boshingiz omon, davlatingiz ziyoda bo'lsin. Sizning ham xonadoningizga shunaqa ezgu kunlarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Marhamat aka. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlarim, bu kechamizni sababkordlari bilan hem amakimiz, hem ukamiz, hem nevaramiz, hem şu Rahmat Ulfar
Altının bir şakası olan ülkemiz Şatıracan'ın hem kendimiz bulayotgan ro'zalarni vaqt kechasi. Shu kunni bayramchilikdan, to'y-davradan foydalanib, ularga o'zimdan boshqalardan tutush mahmatqullarni uzoq umr, baxt saodat, mudom kulgi, tabassum nasib bo'lsa yine atasına vefalı kelin, vefalı oğul özümüzün gelecek. Nima? Uçkunlu, coşkunlu yaşlandırıp ata-vatanımıza en gerekli farzandlar bulup, farzandlar ayala keltirip nasip olsa bağırtlı yaşasınlar. Bu geçemizde toyda varasını açıklayıp bulan kılarımız, hemmelerimiz hem şaraplı hem kanslı. Rahmet sağ olun. Rahmat akamizga guldur osqarcha ekanamizda katta rahmat akajonim, boshi zamon davlatingiz ziyoda bo'lsin. Allohim nazardan qo'ymasin, sizni ham xonadoningizga ezgu kunlarni Allohim nasib aylasin. Ana endi kechamizning malikasi hamda Shahrizodasi marhamat o'zini uchun tayinlangan to'y dasturxonida o'tirib bilasizlar, noz-ne'matlardan dod bilasizlar. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, bugungi oqshomda hammanglarni yuzingizdagi kulgu, chehrangizdagi tabassumlarni ko'rib benihoyat xursand bo'lib turmiz. Yana bir marotaba hech qachon yuzingizdan kulgu, tabassum arimasin deymiz. Har bir insonning topgani to'y tantanaga bozg'un jamshidga buyursin deymiz. To'y tantanadan boshimiz chiqmasin. Navbatni esa azlarim quyunovlarga, sara qo'shiqlarga beramiz. Avvalambor beliga kapko'ri bo'ylagan, qozontigil bo'ylagan. Shirin taom pishirgan oshqovoz akalarimizdan, pazand opa-singillarimizdan iltimos qilamiz, tayyorlagan shirin taom ne'matlarini aziz mehmonlarimizga tortib bersalar. Bugungi oqshomimizda har bir insonning yuzidagi kulgu, yuzidagi tabassum, qolaversa mana shunaqa chiroyli kayfiyat azlar har kimga hamroh bo'lsin deymiz. Albatta bejizga aytilmagan ota-bobolarimizdan bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Allohim yetganni ham, yetmaganni ham yetirsin. Elimizdan, xalqimizdan to'y tantana arimasin. Kim nima niyat qilayotgan bo'lsa, ilohim niyatiga yetsin. Bugungi oqshom xizmat etib turgan avvalambor aziz yigitlarimizga katta rahmat, to'y sohibi-sohibalar nomidan hamda tasanno bildiramiz. Bulut organizasyon, Roman do'stimiz, Azamat do'stimiz qolaversa, ajoyib effektlar bilan Xayrli akamizga to'y sohibi-sohibalardan rahmat aytamiz. Bugun kechamizni necha yillarga tarixiy voqeaga aylantiradigan azlarim. Ajoyib video muhandislarimiz, Banu studiyasining ajoyib video operatorlari, Imom do'stimiz hamda Behruzbekdan ming tasanno. Qo'llari ko'ksida tushay turgan, xalqimizning xizmatida bo'lib kelayotgan, elimizning xalqimizning mehrini qozongan serqirra ijod sohibi, o'z sohasining yorqin yulduzi, o'z sohasining zo'r mutaxassisi Qo'ytandoq bulbuli Shobahram Umbarov va Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi xizmatingizda bo'lib turibdilar. Albatta bastakor, kompozitor ustozimiz Ro'shan akamizning ajoyib sozlari ostida. Hammanglarga yana bir marotaba yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilab qolamiz. Gar ijozat bersangiz azlarim, navbatni quyunovlarga, sara qo'shiqlarga beramiz. Ko'ngilga shod bo'lur, ko'ngil shodligi. Omad baxtdan arimasin hech bir insonni. Kim nima niyat qilayotgan bo'lsa, Allohim yetirsin eng ezgu tilakni. Ovozingdan Alloh qolsin. Ko'ngilga payvand aylasin. Boshdorini shunday so'ylagan. Shobahram sendan hatto bulbul dars olsin. Qani ket. Yoshlar vaqt bo'lingizni to'ylarni olaylik. To'ydim, shirin orzulardan to'ydim. Osmonlardan bir yulduzini ko'rdim. Shu yulduzga birdan ko'ngil qo'ydim. Ko'ngil berib qo'ydim. Ko'klarga qanot yozib uchayman.
Gar yulduzing men bo'lmasam uzoqlarga uchayman. Sen xohlaganing kabidek emasman. Orzuyingdagi Michael Jacksonmasman. Yerdaman yulduzlarga teng emasman. Bilmadim senga ne kerak. Sen xohlaganing kabidek emasman. Orzuyingdagi Michael Jacksonmasman. Yerdaman yulduzlarga teng emasman. Bilmadim senga ne kerak. Kaldım sayan kabi yanginengde kaldım. Bilmey kaldım ne bo'lganin yorim. Yulduzgina senga aşık oldum. Chindan sevib qoldim. Ko'klarga qanot yozib uchayman. Misolingni yiroq etma, bellaringdan uchayman. Yulduzlar aro yonib uchayman. Gar yulduzing men bo'lmasam uzoqlarga uchayman. Sen xohlaganing kabidek emasman. Orzuyingdagi Michael Jacksonmasman. Yerdaman yulduzlarga teng emasman. Bilmadim senga ne kerak. Sen xohlaganing kabidek emasman. Orzuyingdagi Michael Jacksonmasman. Yerdaman yulduzlarga teng emasman. Bilmadim senga ne kerak. Yaratacak elmi, çıkmışlar senle. Suallar neyse bir yana, neşin güzelse bir yana. Show business bir yana, SOS.
Yaşlarınızı bulaşın, yayın başlarınızı tanışın. Onu gösterin. Şair sızı, kalbimle yaraladım tükürüğüne. Kursu Karda kızı gıtta uzun etsin gıtta. Divana şekerlerin burada. Çal hey hey, çal çal esme çal.
Altın bilen, altın bilen Aslında uzun bilen Başkasına karama Ciğerim uzun bilen Altın gül altın gül Sanam, sanam, sanam Dukre, dukre, zara, zara Çüke, çüke
Senden okuyup Armağan yüzü şair sızı Kalbimle yaradı o fikir yine Kuzu Kara güzel da uzun Mesleğe bıraktı Bir bana
без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и огурки, и Наташки. Я подарю вам все цветы, навсегда сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю ты парень, милая, о да я подарю тебе пьяный, о пьяно, миллионы. Я подарю тебе жасмины, без повода и без причины.
Ankara Bağları. İçimde acı doldu. Ankara'nın dağlardan büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın dağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Aldın yarı elinden, boynumu büke koydum. Aldın yarı elinden, boynumu büke koydum. Ankara'nın dağlarına büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum, kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın dağlarına büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Senin derlerse de on koyun kurbanım var. O yar benim derlerse on koyun kurbanım var. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum. Yaşamıştık. Kalk. Kötede. Ruki panivan ruki. Eller eller. Oğlum yazma.
Sen
kızday kullandım Uçsuz kullandım Hayran hayranım Şüphe şüphe hayranım Tavus kızday kullandım Uçsuz kullandım Hayran hayranım Şüphe şüphe hayranım Gördüm bu canım hayranım Ulan ulan nasıl Hoş gelsen hayranım Gördüm hayranım Bu canım hayranım Ulan ulan nasıl Hoş gelsen hayranım
gülüp qarasam, yoningga borib qarasam, ko'zimdan qarasam, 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 qarasam. Qara, qara, qara sochli odam, ko'zlaring go'zal sanim odam, so'zlaring go'zal sanim odam, aqlni oldin sen odam. Qara, qara, qara sochli janon, ko'zlaring go'zal saning janon, so'zlaring go'zal saning janon, aqlni oldin sen janon. Bu gece seni oylagan günüm, seni usalım unutan günüm, hayalimden uçmaz buldun sen gülüm, yeter buldun kulum tutup sen gülüm. Bu gece seni oylagan günüm, seni usalım unutan günüm, hayalimden uçmaz buldun sen gülüm, yeter buldun kulum tutup sen gülüm. Kalarsan, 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 azap çekip yıllar yıllar alarsan, kalarsan, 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 sensizlikten sana mutlu yılarsan. Tüm geceler izler senin çarşafın, göz aldımdan asla kaçıramadım, kıyametin günü gücünü almadım, aklımdan azar buldum ben gülüm. Tüm geceler izler senin çarşafın, göz aldımdan asla kaçıramadım, kıyametin günü gücünü almadım, aklımdan azar buldum ben gülüm. Kalarsan, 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 azap çekip yıllar yıllar alarsan, kalarsan, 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 sensizlikten sana mutlu yılarsan.
Yalla qilib qo'lda soz Lazgi kuyi yayrasam Turlanasan beqiyos Chehra ochib oy kabi Noz qilasan sarvinoz Lazgi bilan davraga foyz keladir senga xos Lazgi bilan davraga foyz keladir senga xos Alagiz bo'y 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 Karagiz bo'y bo'y Alagiz galbari hey Karagiz galbari Ahey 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 Oynadı şu kız gibi sanatımız gülgüdür Nasıl da var meskeni kuhna diyarmakıdır Bildigini lağız gezip Yengi zaman yelkidir Mihnatımız tıpkası bizge yeni külgüdür Mihnatımız tıpkası bizge yeni külgüdür Ala göz boy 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 Kara göz boy boy Ala göz gel bari hey Kara göz gel bari Oynadı şu sanatın Kudretini kırsatır Davradaki barışanın Cordını yaratır Aramıza kalbına Mihri hava uygatır İşkuvatında köydürür Bülbül etip sayratır İşkuvatında köydürür Bülbül etip sayratır Alakiz boy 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 Alakiz boy boy Alakiz gel bari hey Karakiz gel bari Hoş bak Ahey ahey Haberi gel ahey Boşanık ya Ey yaşlıkini başkaca Oyan etmiş yaşaşa Yüreğini şaşırıp Kantatır başışa Canlıca kuşkusu Ne kadar duygusu Derdine derman bular Harazın lezgisi Derdine derman bular Harazın lezgisi Yeni bir barıkta var Romantik Reçide bırakış Ödemizden bahsediyorum sizler için Yine gidin oturmanlar Şarkıda etkileyeceğim yapanlarım Kaysı çalandan beri Kaysı mekan selberi Feruze yağmur sana Kaysı kaldı gençleri Sağlamda buluttuk Sağlamından beri Uzi saldın kalbıma Gitmek yüzümden beri Kendini sever ya Sen söyle bana hey Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak bak ya Bana bir bak bak
Dağlıklarda ılaka suları akar. Menga o'sha sen yakar. Daralarda gullar beni açar. Yollardan okum kelar, shunaqangi shakar. Canserelar, meni yashirgan masti-mastida bor. Divona, canselar. Gazlar, gullar saçing tozadan. Aybing seni onay joyingdan. Jinsin shamol esa shamoldan. Daryo tushsa daryodan. Yağmur yağsa yağmurlardan. Aşılaman cansereler. Beni yaşarken masti-mastida bor. Divona, cansereler. Beni yaşarken masti-mastida bor. Divona, cansereler.
Yalnız yar oylum beni yanımda duray. Yar seni yar bu yana gelen sevgilim duray. Ölümümüzün bile yakmasın sevgim terk etmez. Uğruna ölmegene inanmay sevgimi alay. Tut elimden kanarım gidelim bu geceleri seyredelim. Uzat ellerim benden kaçmasın gelince dans edelim. Tut elimden kanarım gidelim bu geceleri seyredelim. Uzat ellerim benden kaçmasın gelince dans edelim. Eller gör bunu yeter haydi sağ. Bum bum. Ay yazıcılar.
Şaşalmay aynalarımız Boylarımız yitip hamyan Dostum kaçar oylanamız Hadi gel
Arafat koşumu alayım mı? Götürdüm. Bari gene kamera yapmasın. Hadi koşalım. Elle. Bu. Sizler 200 dolar yapmayın.
Kalbimni yaraladı ötki yine kuzu Arkadaşı bitti kuzu Mesiye bir مش عارف
Endi sizlardan yana bir iltimosimiz bor. Davramizda tark etmanglar. Bugun soat 1gacha to'y bo'ladi. Tark etmaysiz ha. Eng bir chiroyli onlarga, shirin onlarga tomosha qilib turinglar. Shu yerda prizlar bor. Yaxshi niyatli o'ynagan insonlarimiz bor. Qolaversa to'y sohibi-sohibalardan qo'yilgan prizlar bor. Mana shu prizlarni egalarga qo'shiramiz, undan keyin to'rt kestiramiz. Undan keyin yanada ajoyib taronlarga, sho'x sadolarga bugungi oqshomimizni to'ldiramiz, xudo xolasa. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, avvalambor kuyov jo'ralarni katta mamnuniyatlar bilan chorlab qolmoqchimiz. Shoto'ra jo'ra boshi Shoto'ra jo'ra boshini qo'yib yuboring iltimos, jo'ra boshi. Kuyov jo'ralardan jo'ra boshi bormi? Barakat yigitlar, jo'ra boshi kim? Siz jo'ra boshimi? Do'stim, assalomu alaykum. Ismingiz? Shahram. Mana shu yigitga bitta guldiroz qarshi chalib qo'yinglar. Bugun juda ham go'zal xizmat qildinglar. Endi to'y sohibi-sohibalardan sizlarga priz bor ukajonim. Bitta yaxshi o'ynaverasiz. Chaqirasizmi, o'zim chaqirayman yigitlarni. Kelinglar yigitlar. Chaqiring dedi, kelinglar endi. Iltimos kuyov jo'ralar. Qarang, oq ko'ylak, qora buruk, qora galstuk. Bugungi oqshomimizda boshqacha bo'lib turibdilar. Demak, kuyov jo'ralarga bitta ajoyib sozlarni chalib berasiz. Ravshan bobo. Yaxshi o'ynaymiz. Bosh vaqt. Beringlar kuyov jo'ralarga solmasa qo'ylarmi? Savana. O'ynab boramiz. Rahmat. Yigitlar xolis so'ng so'zlaysizlar. Shu yerda azizlarim Ramazon bo'lasidan Turkmanistonda $10 pul qo'yildi. Ramazon bo'lasiga bitta guldiroz qarshi chalinglar, $10. Eng bir chiroyli o'ynaganga berasiz dedilar. Mana shu yerda hamma ham chiroyli o'ynadi. Chiroyli o'ynaganlarga xalq sovg'a sarpoylar bor. Lekin bizni ko'rganimiz bir qizimiz shu yerda chiroyli o'ynab turibdi-da. Shu qizga shu $10 bermoqchimiz. Shu ko'k o'ynaylik singlimizni. Singlim. Yo'siz. Bitta guldiroz qarshi chalinglar azizlarim. Bu yerdan beri chiroyli o'ynab, to'y tantanaga o'zgacha go'zallik fayz qo'shtiribdi. Qani o'shan aka. Mana shu singlimiz uchun. Ramazon bo'lasa. $10 pul qo'ying. Aylanay singlim, boshing tamom bo'lsin. Oling dedi. Omadingiz bersin. Bitta qarshi chaladi. Xo'sh vaqt biroz o'ynasin deydi. Bu qizimiz bu yerda soat 6dan beri o'ynab turibdi. Omadini vaqtini bersin. Azizlar, kelinimizning Gullova xolalari borlar davramizda. Borlarmi? Kelinimizning Gullova xolalari. Borlarmi? Keling qarang. Xolam keldi, hammam keldi dedi. Assalomu alaykum. Xolajon, xush kelibsiz. To'ydan bo'layapsiz. Hurmatli to'y egalariz, mehmonlar, uyamiz roza, uyamiz shakara. To'yingiz qutlug' bo'lsin, barakatli bo'ling. Daysalarlar munosabatimizni boshqarishga ruxsat eting. Guldiroz qarshi chanamizda xonalarga ajoyib sozlar ostida atab o'tgan sovg'a sarpoylar mujoyib. Bobo. Guldasta yangalari bor ekan davramizda. Guldasta yangalari yaxshi niyatlar bilan bitta davramizga kelsalar, bugungi oqshomimizda shirin istaklarini bayon etib ketsalar, O'lgerek bo'lasidan 3 ta rubo qo'yilgan. O'lgerek bo'lasiga bitta guldiroz qarshi chal qo'yinglardan iltimos azizlarim. Assalomu alaykum, xush kelibsiz, marhamat. Roza, Shotura, vaqtli hunar,
Jumakovlar atidan tayyorlagan kichkina pодаркам bor edi. Shuni topshirmoqqa ruxsat bersangiz. Yangamga ham o'rta taklif qilaman. Kichkinagina pодаркам bor edi. Navruzda patronlarimning atidan kichkinagina pодаркamiz bor edi. Uni topshirsak. Guldumas qarshi chalamiz. Rahmat Guldasta yengelarga, akalarga, ajoyib sozlar ostida Asalotga savob bayram bo'lsin. Mahmud tog'asidan 100 lira qo'yilgan. Bobish aka. Bobish akamizdan qancha qo'yilgan? Bobish aka qancha qo'yilgan aka? 200 ha. Ketiring, xo'shvaqt. Shu Bobish akam boyatdan beri priz qo'yaman deb turib, xo'shvaqt olib qayting shu 200 lirani Bobish akamdan. Bobish aka asta getirman qo'limga bering, chiroyli o'ynaganga o'zimiz berib qo'yamiz. Bobish akamga bitta guldiroz qarshi chalib qo'ydi. Bobish aka katta rahmat. Mavluda chechalariga bor ekan 200 lira. Mavluda chechalar bitta davronizga keling, ajoyib sozlar ostida Bobishbekdan qani ketdik. Mavluda chechalar borlar davronizda. Qani. Mavluda chechalar. Mavluda pop chechalar. Azarım mana shu yerda ro'mol qo'yilgan to'y sohibalari. Iltimos mana shu ro'mollarni kim chiroyli raqsga tushsa o'shanga berib qo'yasiz. Maylimi? O'zingiz berib qo'yasiz. Chunki vaqt oldik ekan, vaqtimiz saqlamazdan bugungi oqshomimizda kuyovni bayram oshnasi bor ekan. Bayram borlarmi davronizda? Bayram 200 lira priz bor. Kelsiz keldingiz, kelmasangiz o'zimizga olamiz bayram. Bormi bayram? Bormish. Bayram o'tiravering, 200 bizni kissamizga kirdi. Agar kelib o'ynasangiz shu 200 lira beramiz. Bayram Bey. Doniyor akalarga ham, kelimizning Doniyor akalarga ham bor ekan. Bayram borlarmi? Qara ajoyib sozlar ostida ketdi to'ydan bor bo'lsa, Ro'shan aka. Marhamat. Doniyor. Muborak bo'lsin. Yaxshi o'ynaysiz aka. Chiroyli o'ynab qo'ying. Kimimiz oshlari? Bayram bormi? Bayram yo'q. Ana endi turib kesish marosimga navbat beramiz. Mana shu yerda kafe personallari nervchisa qilib turibdilar-da. To'pni keltirmasangiz bo'lmaydi. Azar davramiz tark etmanglar, sizlardan katta iltimos. Hali oldinda hammasi. Shu yerda turib kesish marosimiga navbatni beraylik. Undan keyin ajoyib taronlar bilan kechamiz davom ettiramiz. Ha, oshnalar bor ekan. Pasta yavanim. Personal pasta yavanim. Oshnalar kelinglar qani. Ko'ytandoqni mart yigitlari, Paraxatning mart yigitlari desam yanglishmayman ha. Paraxat yigitlari sizlar. Paraxatga bitta guldiroz qarshi chalinglar, bitta fon berib turasizlar. Ajoyib fonlar bilan. Paraxat. O'zi ko'p martlar chiqqan Paraxatdan ha. Man degan olishmonlar, man degan chamondozlar. Shatora do'stlaringga omad bersin ukajonim. Boyatdan beri, sahardan beri faqat seni xizmatingda o'tiribdilar. Sen ham bularning to'ylarida xizmat qilgin, Xudo xolasa. Kelin bilan qo'shchaqarli farzandlar. Shunaqa respektlaylik lütfen. Abi bekleyelim diyorum. Türkçe anlıyorsunuz değil mi? Bekleyelim 5 dakika. Olmadı baktı bir sen har bir yigitding. Elimizden aramasın ezgi günlerde. Man degan erkekler çıksa davraga, paraxat yigitlar yig'lamasın dünyada. Bir so'zni axtarib yurardim doim, o'sha so'zni topdim axir Xudoyim. Bo'lmasin desangiz qiyomat qoyim.
parahat yigitleri yığlamasın dünyada. Malı devletlerge sürülgen olam. Biri kamandozdur, biri kurashgan. Har doim savlati bor hamda omati. Parahat yigitleri yığlamasın dünyada. Kulguga kulgumas, seryozni yigit. Ko'chada har doim so'zlari dangal. Agar bir qizga qarasa, qoshlari chaqma, sochlari teshik u, ko'ngillari olam. Omad vaqtini bersin, dunyo ko'ngilda parahat yig'lamasin dunyoda deganlar. Bitta bildirasiz, qarshi chal qo'yasizlar sizlar. Omadinglar vaqtinglar bersin, yigitlar bitta yaxshi aytib qo'yasiz, marhamat. Jo'raboshi, ismingiz? Ha? Babaşı. Kulağım işlemedi. Babaşı bitti bildirasiz, qarshi chal qo'yasizlar. Babaşı, o yoqda bir ishni qilib turibsiz-da, kuyov bo'lganmisiz uka? Yo'q. Yaxshi bo'shaganlarga kuyov bo'lmaning ilohim. Endi to'yga chaqirib qo'ysangiz biz xizmat qilamiz, xudo xolasa. Chaqirmasangiz ham o'zingiz bilasiz. Bitta qarshi chal qo'yinglar, omadinglar bo'lsin. Marhamat. Baştan şartlarına her zaman baktı bu. Gelin bilen kuşa baktı. Her daim mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ömür versin. Açlarımızdan altından Gorgon! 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 Aslan, bağıtlı banasa gelin bilen nazipse başa gelmesi. Nazipse, hamsası, toy olsun şuna, toyçular olsun. Aşılarımızı atlarsa sürpriz! Gündüz karseler olsun. Aşılarına hatırlatken sana sarpayla bağlı olsun. Köyler Türk'üyle işte. Hadi! Amanıyla versen. Şehirde Türk misafirlerimiz hoş geldin abi. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gel reis. Sen alabilir ha? Türk havayı size gelsin. Hadi. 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 Why so
Parçayı çalamaz mısınız? Azı 5 dakika tutuyor iltimas. Çok evkili vakti değil, ne de? Sportdaki İsrail'i inden keyin devam etmez. Davramızı terk etmeyin sizlerden. Katta iltimas asları. Bugün kecamızda en bir şadiyan, en bir chiroyli onlar iltimaslar turuydu. Şatora Gülcan'ın Malika İnsanlık davramızda o'rtasida turuydu. Bugün kecamızda Shahzodasi, Shahrizodasi. Baxtli baxtiyor bo'ling ilohim. Omad baxt sizlarni tark etmasin. Ilohim har bir jon otajonga shunaqa yaxshi kunlarni Allohim nasib aylasin. Farzandlarning huzurini, halovatini, ezgu kunlarini ko'rsin. Kim nima niyat qilgan bo'lsa ilohim, niyatlariga yetib, ezgu kunlarni ko'rib bersinlar. Hiç bir insonni xonadondan to'y tantana vaqt jamshid tarimasin deymiz. Keling.
baxtli bo'ling. Omadi vaqtlar kelsin ilohim. Satira. Yaqinlash. To'ylar to'y bo'lsin deymiz. Pastaya çıkaralım. Berzama pastaya çıkaralım. İçme. Berzama pastaya çıkaralım. Herkese dağıtalım. Şef, garson. Ama pastaya herkese davetine. Servis yapar mısınız? Best Royal Düğün Salon. Endi davramız keyinroqchilik iltimos. Baxtli bo'lsin. Hayajoningiz ham kelsin davramizga. Gulshat yanga, siz ham keling davramizga iltimos. Kuyovlarimizning hayajonlari. Gulshat yanga. Gulshat yangamizga yedirib qo'yinglar mehribon hayajonlar davramizda. Endi vaqtimiz saqlamasdan pastani, tortni davramizda chetda. Bersana. Çekelim pastayı, çekelim. Ona jonlarga bitta yaxshi niyat beramizmi? Shotora, hayajoningiz otajoningiz gapirib qo'ysinlar-da. Sherol aka, bu shatingga davramizga keling iltimos. Sherol aka. Shotora, Sherol aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Omadingiz baxtingiz bersin. Sen dünyodagi eng baxtli, endi sen so'rab turma, iltimos, men kechir aka. Dünyodagi eng baxtli insonsan. Onang bilan otang bor yoningda ekan. Shaxsan meni ayam soat 7da qo'ng'iroq qilib qo'yibdi. Bolam ishga ketdi dedi. Oqshom kelganimda telefon qilmaydilar. Yaxshi keldingmi deya. Bu ham ayani bir mehr oqibati. Gohida internet ishlamay qoladi. Farzandini qayg'urayotgan onalar qancha yurtimizda azizlar. Ilohim onamiz hech qachon farzand uchun qayg'u qilmasin. Har bir ona otaning farzandi qalbida, yuragida, yonida bo'lsin. Uka, singlim yoningizda turibdilar. Bu insonlarni hech bir boylikka, hech bir oltinga, davlatga alisha olmaysan. Mayli toparsan, imoratlar, pradalar olarsan, qo'sh koshonalar qilarsizlar. Lekin onang otangdek boylik yo'qdir dunyoda. Shaxsan o'zimdan aytmoqman aka. Otang hayot ekan, ayang hayot ekan, yiqilib ol, yopishib ol. Har kuni ertalab ayajonim bitta duo qiling de. Bu insonlarning bitta duosi har bir kelin, har bir umringizga bir mamnuniyat, bir oltindir. Onasi, otasi bor inson, xususan otasi bor inson boshqacha yurar ekan. Amr Allohxonlardek. Borgan yerda o'rnida to'rda bor ekan. Chunki otasi bor. Men degan boylar chiqsin davraga. Men hammadan boyman, chunki dadam bor. Omadu baxtimni tilab turgan, har doim sog'inganim onajonim bor. Borgan yerda o'rnim to'rdadir. So'zim eshitadilar, qalbim cho'g'dadir. Hammadan boyman, dadamdan ham boy. Chunki otam mehribonim, onam bor. Ota-onalarga qarshi ekanlar insonga qo'yib. Sherol aka. Sarpoylar bor ekan bu
bugün onajondan duoları eshitamiz, yaxshi niyatlar. Marhamat, topdan 2 og'iz, singlim 2 og'iz yaxshi niyat aytsinlar. Assalomu alaykum. Uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar, bizni hurmat qilib kelganlaringiz uchun sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mening ham o'g'limim qo'yganlarim barcha farzandlarima, qizlarima shularda topshirmoqqa ruxsat bersangiz. Rahmat, sog' bo'ling sizga ham. Ha, qo'ylarda ko'rishaylik. Bitti biraz kanser arasında ajoyib sozlar bilan o'shandan keyin atam bo'lgan sog' foyda muborak bo'lsin deymiz. To'ylar to'layversin. Qani ketdi. Omad baxt, ko'ngillar chiroy bo'lsin deymiz. Elimiz zararimizni ezgu kunlarni har bir 16 ko'rsin baxtini, farzandini, chiroyini, ko'ngil taqdirini. Kimni chaqiraylik? Olajon, kimni chaqiramiz? Kuyovlariga Dostum mübarek olsun. Kuyovlariga dastur tushib muborak olsun. Buyursin, to'ylarga kuyovliginglar. Kuyovlari omoningiz bersin, to'ylarga kiy. Yanga bilan qo'shni qarib farzandlarimizni halol ko'ring. Yanga, assalomu alaykum. Kelinimizning ayajonlari, rahmat. Ro'shan aka. Kelinimizning ayajonlari. Yanga, assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin, o'g'il muborak bo'lsin. Shunaqa qiz yetishtiribsiz. Tunlar yotmay allalar aytib, huzur xalovatlarini bitafon, huzur xalovatlarini ko'ribsiz. Ilohim aytadi-ya, oqsit bergan onangga rahmat, tarbiya bergan otangga rahmat. Xalqimiz nomidan, kuyov bola nomidan, xudolaringiz nomidan oqsit berganingiz uchun, tarbiya berganingiz uchun sizga, akamga rahmatlar bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin, farzand muborak bo'lsin. Ilohim yaxshi kunlarni ko'ring. Ne deyin, men ham ne deyin, qizim astonamda ayoq uzatar chog'i. Xonadon huvildab qolgandan keyin qushini uchirib yuborar ekan bog'i. Qizim, men seni yer va ko'kka ishonarmidim? Qizning chin baxti bu, taqdir ishi bu. Mayli yuragingga kirgan mardingning boshiga ketmas bo'lib qolgan qumoqshi bo'l. Kelinimizning ayajonlariga guldiroz qarshi aytamiz. Bitta yaxshi niyat aytasiz, marhamat. Kelinimizning dugonalari bitta yaxshi niyat aytsa, assalomu alaykum, marhamat. Ajoyib sozlar ostida ota-onaga sog'lom bayram muborak bo'lsin. Bugungi oqshomimizda kelinimizning dugonasiga ming tasanno, harakatli ajoyib sozlar bilan sog'lom sarpoylar muborak bo'lsin deymiz. Ayajonlarga onajon o'ynang bugun to'yimda. Bugun onalar o'ynamasa kim o'ynaydi? Sherol aka, farzandlarni baxtini ko'ring. Onajon o'ynang bugun to'yimda. Sog'lom sarpoylar. Onajon o'ynang bugun to'yimda. Quvonchigingizni ko'rish o'yimda. Dasta guldilar, hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Dasta guldilar, hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Onajon o'ynang bugun to'yimda. Quvonchigingizni ko'rish o'yimda. Dasta guldilar, hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Dasta guldilar, hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Ona, dardga shifo so'zlaringiz ona. Mehri to'la so'zlaringiz ona. Nurli yuzlaringiz ona. Jonim ona. Ona, dardga shifo so'zlaringiz ona. Mehri to'la ko'zlaringiz ona. Nurli yuzlaringiz ona. Jonim ona. Qani
yok olamda. Ona Dörtkeş sözleringiz ona, mehri to'la so'zlaringiz ona, nurli nurli yuzlaringiz ona, javonim ona, ona. Dörtkeş sözleringiz ona, mehri to'la ko'zlaringiz ona, nurli nurli yuzlaringiz ona, javonim ona. Marsiya canımızda ana endi yoshlarimiz uchun baxt sozi davramiz keng ochida bulut organizatsion Roman do'stimizning ajoyib effektlari ostida родные мои для молодоженов белый танец желаем успехов самые лучшие будьте счастливы родные мои Islombek yoshlar vaqtingiz Senden sadece dikkat istedim. İstedim sevilen olan yolunu gözledim. Sevgine ihtiyacım vardı görseydin. Bana gelseydin, adreni duysaydın bir. Hayatımı zamanımı ürüğüme açarım sana veririm. İstedim sevilen olan yolunu gözledim. Sevgine ihtiyacım vardı görseydin. Bana gelseydin, adreni duysaydın beni. Gözlerim yollarıydı. Sen yak gülüm, yak keyferken. Sevildiğini bilme bizi varken. Salacak olsa sen ona çıkarken. Bir hayatımız var ondan içi makom. Sana ruhunu veremem ama ne çok iman. Hisleri suskun olur yaşam kolay. Tanrımadan aşık nece sevmek olur. Senden sadece de dikkat istedim. İstedim sevilen olan gözledim. Sevgiye ihtiyacım vardı görseydin. Bana gelseydin, adreni duysaydın bir. Hayatımı zamanımı ürüğüme açarım sana veririm. İstedim sevilen olan gözledim. Sevgiye ihtiyacım vardı görseydin. Bana gelseydin, adreni duysaydın bir. Yaşlar vaktimizden. To'ydan muborak bo'lsin. Ikkinchi valsimiz, kiyotaramiz, oshnalarimiz. Hammalaringizni Bunu yapmazsa Çiroli Güdüros Karsen Canımız ama. keling yo'limizni qani qarshi olamiz. Teşkil yoshlarimiz, sizler için yaşlar. Boşun olmayın. Var yazı. Davuşlarımızı efendim. Şaydanıp sürünleri Gözbenin başı Cereninin seyer Nedir bakışı Dostların hayrandır Tavus basışı Zarının sözlerim Zarın ellere Şaylanıp sürünleri Öldürün başı Cerenimin değer Nedir bakışı Dostların hayrandır Tavus basışı Zarının sözlerim Zarın ellere Hadi bir daha inanın mı? Şevan derdi Öz yaşın Güller nerede? Öz yaşın yarım nerede? Yıllar
Allah'ım ben bilen. Çizilen kaşlar, sezin baştan, sezin taştan. Böyle de böyle taş. Oğlum tutmuş şöyle, damlar yazdım böyle. Bunu kurtarmışlar, Allah'ım ben bilen. Zarina, saydım ben zarinam, oynamaz elini. Açın yollarına, elimde güller bilin. Açın yollarına, elimde güller bilin. O zarina, o zarina, o zarina, o zarina. Müşterine, ekmek koymaya, müşterine, ekmek koymaya. Açın yollarına, elimde güller verin. Açın yollarına,
bitta guldiroz qarshi chalib qo'yasizlar azizlarim. Shu yerda bitta duo berib qo'yaylik, undan keyin bitta ikkita qo'shiq aytib beramiz xudo xolasa. Rahmat akamiz bugun to'yimizga to'y boshchilik qilgan edilar. Rahmat akam borlarmi? Davramizda tark etmadi bo'lsalar, bitta duolar bilan davramizga kelsalar. Rahmat aka davramizda bo'lsalar. Şaca. Kamera inşallah. Otoban. İnşallah. Aka, bitta duo qilib berasizmi akajon? Keling. Keling, bitta keksalarimizdan duo eshitamiz. To'yimiz yaxshi bo'ldimi azizlar? Bitta qarshi chalib qo'ydi. Video operatorlarga, bulut organizatsion yigitlariga, azizlarim shu yerda kompozitor akamiz, muzikant akamizga bitta qarshi chalinglar. Shobahram Mubarovga bitta guldiroz qarshi chalib qo'yasizlar. Menga qarshi chalsanglar ham, chalmasanglar ham o'zinglar bilasizlar. Ilohim yaxshi kunlaringizga xizmat qilib yuraylik. Omad baxt sizlarni tark etmasin. Aka duo berasizlar. Assalomu alaykum. Xushsiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun akşam Meniqulublar xonadonida katta to'y tantalar. Bu to'yning sababchisi bizning Shadra qaynimiz, kelinimiz Ro'zaxon. Ularning umrlariga baxt, ulug' qizi ko'p bo'lsin. Nasib bo'lsa kelgusi nimalarda ulfat zafarlar tilayman. Nasib bo'lsa to'yimizda qatnashganchilar uchun rahmat. Ko'p yashamizlar, kelganlarimiz uchun bir duo beraylik. Qulxonlar qurg'ani bo'lsin, alham yo'ldoshi bo'lsin, jigit biri qo'llasin. Nasib bo'lsa ulug' qizi ko'p bo'lsin, o'ynab kulib, nasib bo'lsa o'g'li, chuvani, otasi, inasiga va jigitlar bo'lib o'ynab kulib, kelinmas qiz bo'lib Ilohim amin aka, xonadoningizga yaxshi kunlarni bersin. Hozir shu yerda endi vaqt poyoni yetib keldi. To'y tantanamizda, lekin mana shu yerda singlimiz, ukalarimiz bitta ikkita qo'shiq iltimos qildilar. Bu yigitlarni iltimosini inobatga olmasak, bobay, Otabek, Islombek, sizlar uchun Otabek, Islombek. Singlimiz uchun. Mening yuragimga qo'shib qo'yganamiz xudo xolasa mana shu yigitlarimizning iltimosiga binoan to'ydan boray bo'lsin deymiz. Har kimga ezguchilarni Allohim nasib aylasin. Davom etamiz. Otabek, Islombek, qo'shma.
videomuzga munosabat qilib, o'zlaricha tayyorlangan vaqtlarga uzatamizda. Sakura vaqti bo'ladi. Qo'shganingiz bilan qo'shilamiz. Azar, gulab tushmarosimiga navbatni beraylik. Kelimizning gulini qo'liga berib qo'yinglar, dugonalari. Marhamat. Bo'ydoq yigitlar, turmushga chiqmagan qizlar. Kelin o'rtamiz arkasida turinglar, iltimos. Turmushga chiqmagan qizlar, bo'ydoq yigitlar bormi? Turmushga chiqmagan qizlar, bo'ydoq yigitlar. Buni qilib qo'y, shu beqatini. Kelin podsho lampochkaga tegmasin. Ana shuna turasizlar. To'g'ri. Vaqti bo'ling ekan. Siz omadingiz bersin. Qani orqaga turinglar, iltimos orqaga. Kelindir ikkovimizni do'stlari orqaga turasizlar. 1 2 3 deganda otib olasiz, maylimi? 1 2 3 Xo'shvaqtga bitta mikrofon qarsangiz, yor-yorlar sadolar ostida. Kelin o'rtamizni baxt o'ynaydi o'zimiz. Bazminga ko'ngil talpinadur kecha-yu kunduz, ey suhbati janon. Chunlali dudog'ingda uchar bitta shirin so'z, jon dardiga darmon. Sen birla muloqot chog'i ko'klarda yurarman, qalbimga quyosh jon. Gulshan kabi yashnaydi ko'ngilgar esa ma'yus, ham chehra charog'on. Bazminga ko'ngil talpinadur kecha-yu kunduz, ey suhbati janon. Chunlali dudog'ingda uchar bitta shirin so'z, jon dardiga darmon, jon dardiga darmon. Zakavatda seni Tangri Taolo bekam yaratibdir. Kim husning uzuk bo'lsa dobingni etib ko'z, aylabdi namoyon, aylabdi namoyon. Shukurki kamolat bila sen yurtga bezaksan, manguga keraksan. Ey qoshi ko'zi sochlari tun, chehrasi kunduz, dil bog'iga bog'bon, dil bog'iga bog'bon. Bazminga ko'ngil talpinadur kecha-yu kunduz, ey suhbati janon. Chunlali dudog'ingda uchar bitta shirin so'z, jon dardiga darmon, jon dardiga darmon. Aylarsalar sen bilan olamda sanamlar, mot qolmag'i beshar. Ul barchasi tegrangda yonib uchquchi yulduz, sen sohibi osmon. Olamcha fazilatni ko'rib senda mujassam, har bir sifatingni kuylashga habibingni ato ayladi maxsus. Bul mulki namongan, bul mulki namongan.
Minga ko'ngil talpinadir kecha-yu kunduz ey suhbati janon shunlali dudog'ingda uchar bitta shirin so'z jon dardi qadarmon jon dardi qadarmon Sakin akmara. Karton sakin. Tamam. Sen şunun da aşağıdan bir tane. Aman var. Tamam,